Abdulhamid Cho'lpon asarlarining rus tilidagi tarjimasi nashrdan chiqdi. Nashr muallifi yozuvchi Abdulhamid Ismoilov mana shu nashrning tarjimoni va muallifi sifatida tarixchasini aytib bersangiz. Bu kitobning chiqish tarixi ham bechora Cho'lponning fojiaviy hayotiga bir mengzab ketadi. Chunki bu kitob 1988-yil tarjima qilib bo'linib nashriyotga topshirilgan edi. Mana 21 yildan beri filmga olingan kitob na u yoqli bo'lib, na bu yoqli bo'lib, turli siyosiy qarashlarning o'zgarishi natijasida haligacha dunyo yuzini ko'rmasdan kelgan edi. Axir mana 21 yil tarjima bitgandan keyin o'tib, bu kitob Moskvada paydo bo'ldi. Bunga ulush qo'shganlar, demak, Soros jamg'armasi, Ochiq jamiyat instituti va Voskresenye degan nashriyot. Bularning sa'y harakatlari bilan nihoyat bu kitob mana dunyo yuzini ko'rdi. Abdulhamid Cho'lpon o'ta ko'p qirrali adib. Ham nasrda, ham nazmda erishgan cho'qqilari o'ta yuksak. Bu kabi yozuvchining asarlarini bir kichikkina nashrga tanlab tarjima qilish juda mushkul vazifa bo'lgan bo'lsa kerak. Mana shu kichikkina nashrga qaysi asarlari kirgan va ularni qaysi asosda tanlagansiz? Endi bir ma'noda bu kitob Cho'lponning turli qirralarini aks ettiruvchi kitob. Bir tomondan demak, uning kecha va kunduz romani kirgan bu yerga. Aslida bu roman Cho'lponning hayoti davrida ham tarjima qilishga urilgan. Lidiya Sotsirdovtova degan ayol buni urinib boqqan, lekin hech qayerda afsuski chiqmagan edi. Keyin bunga Yorqinoy degan pyesasi, chunki Cho'lponning dramaturg sifatidagi xatti-harakatlari juda katta e'tiborga molikdir. U o'z davrining eng yetuk dramaturglaridan bo'lgan va nihoyat uning tanlangan she'rlari. Shu yerda shuni aytishim kerakki, bu she'rlarning ko'pi o'zbekchasi ham chiqmagan hech qayerda. Chunki bularni men demak turli manbalardan, turli jurnal, gazetalardan yig'ib, bularni tarjima qilib turib, 100 ga yaqin she'rlari chop etilgan. Mashaqqatlar bilan bo'lmasin, mana bu kitob nashrdan chiqdi. Hozirda muxlislar bu kitobni qayerdan olishlari mumkin? Bu kitobni bevosita, demak, Voskresenye nashriyotidan olish mumkin. Farg'ona.ru demak saytidan olish mumkin yoki deylik bizga xat yozishsa, masalan BBC ga xat yozishadigan bo'lsa, bu yerdan ham ularga jo'natishimiz mumkin.